shavkat mirziyoyev o'zbekistonning eng qudratli davlat idorasi milliy xavfsizlik xizmatini deyarli 23 yil boshqargan rustam inoyatovni vazifasidan olib o'ziga siyosiy huquqiy masalalarda maslahatchi qilib oldi mirziyoyev janoblari 31 yanvarda bosh prokuratura va milliy xavfsizlik xizmati selektori yig'ini o'tkazib 73 yashar general polkovnik o'rniga mamlakat bosh prokurori ixtiyor abdullayevni tayinladi majlis ishtirokchilaridan olingan ma'lumotga ko'ra o'zbekiston prezidenti milliy xavfsizlik xizmati bajarayotgan ishlarni keskin tanqid qilgan rustam Minoyatov 2016 yil sentyabrda sobiq prezident islom karimov vafot etgandan buyon o'z lavozimi qolayotgan sanoqli yuqori mulozimlardan biri edi sovet davridagi kgb merosxo'ri bo'lgan milliy xavfsizlik xizmatini bugungacha boshqarib kelgan rustam inoyatov jamoatchilik o'ngida kamdan kam chiqish qilar va uning ish faoliyati aksariyat uchun yopiq pardalar ortida qolardi karimov vafot etgach ko'pchilik rustam inoyatov istagan uning o'rnini egallaydi degan ishonchda edi ammo rustam inoyatovning ketishi yoki ketayotgani haqidagi xabar yigirma ikkinchi dekabrda prezident mirziyoyev mhq va huquq tartibot idoralarini keskin tanqid qilishi ortidan urchiy boshladi shavkat mirziyoyev xavfsizlik xizmatini ochiqchasiga o'z vakolat doirasiga kirmagan ishlarga aralashishda aybladi ichki ishlar xodimi prokuror milliy xavfsizlik va hokazo hokazo vallomatlar o'tiribdi studiyada hammalaring bilinglar undaqa bilan birontalaring ertangi kunga ishlamaysizlar ana shuni hammamiz bilishimiz kerak odamlar aytsa baho bittay bitta odamlar beradi hammamizga prezidentdan boshlab hammaga rustam inoyatov bugundan boshlab prezident maslahatchisiga aylandi bu lavozimda general polkovnik qancha qoladi ma'lum emas shavkat mirziyoyev milliy xavfsizlik xizmatini ifoqiga soluvchi qonunni tayyorlashga buyruq bergan bo'lajak qonun kuchga kirsa sobiq kgb idorasi parlamentga hisobot beruvchi tashkilotga aylanadi